hammaga assalomu alaykum bugungi mavzuyimiz fotoshop ishchi oynasi va unda yangi yoki mavjud bo'lgan faylni ochish va saqlash layers ya'ni qatlamlar haqida tushuncha va tasvir formatlari haqida bilib olamiz yana shuni ma'lum qilmoqchi edimki biz video darsligimizni Adobe Photoshop cc 2015 ming o'n besh versiyasida olib boramiz demak fotoshop programmasini yoqamiz dastur ishchi oynasi ko'rinishi quyidagicha bo'ladi dasturni eng yuqori qatori bu menyular qatori hisoblanadi unda fayl редактирование изображения va va boshqa menyular qatori joylashgan ishchi oynamizni o'ng tarafida boshqaruv paneli mavjud bo'lib bu boshqaruv panelini darslarimiz davomida bosqichma bosqich o'rganib boramiz ishchi oynamiz chap tarafida asosiy asboblar paneli mavjud bo'lib bu asboblar panelini ham darslarimiz mobaynida bosqichma bosqich o'rganib boriladi asosiy asboblar paneli va menyular qatori o'rtasida yana bir qator mavjud bo'lib bu qator asosiy asboblar ning har birining qo'shimcha instrumentlari hisoblanadi ko'rib turganingizdek har bir instrument asbobga bosganimizda uni qo'shimcha instrumentlari shu qatorda ko'rinmoqda bundan shuni ma'lum bo'ladiki Photoshop programmasidagi har bir asosiy instrumentning yana qo'shimcha instrumentlari unga bir necha bir necha buyruqni va turli xil ko'rinishda ishlash imkoniyatini uh, keltirib chiqaradi endi pfotoshop uh, dasturida uh, tasvir yaratish uchun yangi fayl ochish haqida uh, ko'rib chiqamiz yangi fayl ochishning ikki usuli bor birinchi usuli bu menyular qatoridan fayl menyusini tanlab создать uh, punktiga kiramiz ko'rib turganingizdek yangi fayl ochish uchun maxsus oyna chiqib keldi bu oynada saqlamoqchi bo'lgan faylimizni xususiyatlarini kiritib o'tamiz uni o'lchamlari ranglar tizimi foni va hokazolar haqida keltirilib o'tilinadi hozircha bu oynani yani yopib turib endi ikkinchi usulda yangi fayl sozdat qilishni ko'rib yangi fayl ochishni ko'rib chiqamiz yangi fayl ochish ikkinchi usuli bu klaviatura orqali ctrl n tugmasi orqali kelib chiqadi demak yangi fayl ochishimiz uchun birinchi navbatda nomini kiritib o'tamiz masalan ikkinchi dars keyingisi tip документа bu yaratmoqchi bo'lgan faylimizni qaysi turdagi formatda ekanligini ko'rib olishimizga yordam beradi asosan biz format бумаги sha международный format бумаги yoki заказная bo'limini tanlaymiz birinchisi format бумаги sha agar buni tanlaganimizda qog'oz formatlari yoki o'sha tasvir formatlari bizga letter legal yoki ekranimizda ko'rinib turgan turgan formatlarni berishi mumkin bu formatlar asosan amerika qo'shma shtatlari yevropa mintaqasida keng tarqalgan formatlar hisoblanadi keyingi formatimiz международный format бумаги bu, bu nafaqat butun dunyo asosan sng davlatlar hududida tarqalgan format hisoblanadi o'zingiz ko'rib turganingizdek bizga tanish bo'lgan a to'rt a besh a uch a olti a ikki va va boshqa formatlar shu yerda jamlangan keyingisi zakaznaya nomidan ma'lum bo'linib turibdiki biz yaratmoqchi bo'lgan faylimizni o'lchamlarini o'zimiz xohlagancha kiritishimiz mumkin keyingilari demak biz заказная punktda qoldiramiz va keyingi eni faylimizni bo'yi qaysi o'lchamda bo'lishlarini ko'rib chiqamiz demak yaratmoqchi bo'lgan faylimizni besh yuzga besh yuz millimetrda deb olingan demak yaratmoqchi bo'lgan faylimiz o'lchov birligini qayerdan bilishimiz mumkin har bir yozilgan raqami to'g'risida ko'rib turganingizdek millimetri degan so'z chiqib kelgan agar shu punktni ochadigan bo'lsak bunda turli o'lchov birliklarini ko'rishimiz mumkin piksel santimetr millimetr punkt dyum va boshqa o'lchov birliklarini bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi biz piksel o'lchov birligini tanlaymiz va 500 pikselga 500 piksel faylni saqlash sa, ya'ni ochishga harakat qilib ko'ramiz nima uchun piksel chunki birinchi video darsligimiz darsimizda aytganimdek pfotoshop programmasi rasterni grafika asosida ishlaydigan dastur hisoblanadi demak biz Photoshopda ishlaydigan tasvirimiz bu piksellardan iborat ekanligidan dalolat beradi shuning uchun ham a, biz ishlayotgan tasvirimiz bo'yiga 500 piksel eniga 500 pikseldan iborat bo'ladi keyingisi разрешение bunda aytiladiki ko'rib turganingizdek piksel дyum so'zi yozilgan yoki piksel santimetr agar sizga tushunarliroq tilda aytadigan bo'lsak 1 santimetr kvadrat joyda tasvirda bir yuz o'n sakkizta piksel mavjud bo'ladi degan e, ma'noni kelib chiqishi mumkin demak agar biz internet sahifalari uchun tasvir yaratayotgan bo'lsak eng kam piksel miqdori yetmish ikki hisoblanadi agar siz chop etish uchun tasvir yaratmoqchi bo'lsangiz eng kam piksel miqdori bir santimetr kvadratni ichida uch yuz piksel hisoblanadi bu uh, sonlar eng kami bo'lib agar siz internet sahifasida internet sahifasi uchun yaratmoqchi bo'lgan tasviringizni sifati yanada ko'proq bo'lishini xohlasangiz 72 ikkidan ko'proq uh, sonlarni kiritishingiz mumkin masalan 100 yoki 150 yuz ellik yoki undan ham ko'p piksellar soni qancha ko'p bo'lishi natijasida yaratmoqchi bo'lgan tasvirimiz sifati va ko'rinishi shunchalar ortadi va bunga yarasha qancha ko'p piksel ko'pligi kompyuter programmasini shunchalik qiyinroq ishlashiga olib keladi agar sizda kompyuteringiz xarakteristikasi kuchli bo'lsa siz bemalol katta o'lchamdagi piksellar bilan ham ishlashingiz mumkin biz hozircha pikselimizni 300 um, deb belgiladik keyingisi цветовой rejim. цветовой rejimda asosan 3 xil rejimda ishlanadi bular oq ok qora kulrang ranglar ishtirok etgan oq ok qora tasvir va rgb sistemasidagi ranglardan iborat bo'lgan tasvir va smit sistemasidagi ranglardan iborat bo'lgan tasvir demak birinchisiga qaytadigan bo'lsak oq va qora kulrang ranglardan iborat bo'ladigan tasvirda biz faqat oq qora kulrang va shunga o'xshash ranglarni ishlatishimiz mumkin bo'ladi masalan qizil yoki yashil va shunga o'xshash kamalakdan olingan yo tabiatdan olingan ranglardan biz bu rejimda ishlata olmaymiz keyingisi rgb sistemasi rgb sistemasi bu inson ko'zi bilan ko'rib tabiat orqali ko'rib ko'ra oladigan barcha ranglar shu palitrada mavjud va jamlangan hisoblanadi keyingisi smit sistemasi smit sistemasi bu kompyuter programmasi kompyuter grafikasi yordamida vujudga kelgan ranglarni tushuniladi uni to'g'risida sakkiz bit yoki o'n olti yoki o'ttiz ikki bit Uh, degan uh, yozuvni ko'rishimiz mumkin bu yozuvlar agar oladigan bo'lsak rgb um, sistemasidagi ranglarni har bitta pikselni og'irligini ko'rsatadi masalan biz agar o'n olti qo'yadigan bo'lsak o'sha pikselning og'irligi o'n olti bitni tashkil qiladi har bittasini agar o'ttiz um, ikki qo'yadigan bo'lsak uni og'irligi har bitta pikselniki o'ttiz ikki bitga teng bo'ladi tasvirimiz necha ming pikseldan iborat bo'lsa o'sha o'ttiz ikki bit shunchaga ko'payadi va tasvirni asosiy um umumiy o'lchovi kelib chiqadi odatda biz sakkiz bitda cheklanamiz tə chunki o'n olti yoki o'ttiz ikki bitda programma ishlashi sekinlashishi mumkin keyingisi yaratmoqchi bo'lgan faylimizni foni photoshop programmasini ochganingizda birinchi navbatda oq ok fon deb yozilgan bo'ladi agar siz xohlasangiz boshqa fonni o'zizga yoqqan rangni fon uchun berishingiz mumkin rangni palitradan tanlaymiz va okay tugmasini bosamiz shu bilan fonimiz ko'rib turganingizdek o'zimiz xohlagan rangga o'tdi lekin biz hozirda oq fonda a, fayl a, fonini belgilab qo'yamiz shu bilan ok tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek yangi fayl ochdik va fonini oq qilib belgiladik bu ishchimiz masalan agar biz yangi fayl ochib tasvir yaratmoqchi bo'lsak faylni shu tarzda ochiladi lekin sizda kompyuteringizda endi mavjud bo'lgan masalan qanaqadir rasm yoki tasvir bo'ladigan bo'lsa uni quyidagi tarzda ochamiz hozirgi yaratgan faylimizni vaqtinchalik yopib turamiz va mavjud bo'lgan tasvir qanday ochilishini ko'rib chiqamiz mavjud bo'lgan tasvirni ochish fayl menyusiga yana bir marta kiramiz va otкrыtть punktini tanlaymiz otкрыт punkti qaysi joydan uh, mavjud bo'lgan faylni olishni uh, bizdan so'raydi uh, siz uh, bilishingiz kerakki uh, mavjud bo'lgan faylning adresi va uh, uh, qayerdan uni topish kerakligini uh, aniq belgilab olib tayyor qilingan bo'lishi kerak masalan bizda рабочий stolda mazkur papkada tayyor rasmlar mavjud masalan man shu mana shu rasmni belgilaymiz otkrit tugmasini bosamiz va bizga mavjud bo'lgan rasm ekranimizda chiqib keladi demak ok tugmasini bosamiz va rasmni ko'rib turamiz agar biz rasmni kattalashtirib yoki kichraytirib ko'rishimiz mumkin bo'lsa uni control plyus klavishalari orqali bilib olamiz agar rasmni kichraytirmoqchi bo'lsangiz unda control minus klavishasini bosib ko'ramiz yana ikkinchi usuli rasmni kattalashtirish va kichraytirib ko'rish usuli bu quyidagicha uh, uh, bajariladi редактtirовaniе menyusiga kiramiz редактирование menyusida настройки punktiga kirib основные punktiga kiramiz основные пунктidan инструменты punktiga kirib, kirib yerdan, a, a, u yerdan мaсштаб so'zi qatnashgan qatorlarga uchta qatorga птичка qo'yamiz ва, окей, okay, tugmasini bosamiz endi biz sichqoncha orqali sichqoncha roligi orqali bemalol tasvirimizni kattalashtirib kichraytirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak biz faylni qanday saqlab qo'ysak bo'ladi faylni saqlash quyidagicha bajariladi fayl menyusiga kiramiz u yerdan сохранить как punktiga bosamiz va u yerda saqlanish saqlamoqchi bo'lgan faylimizni manzilini kiritamiz masalan rabochiy stolga man quyidagi faylni saqlab qo'ymoqchiman uning uchun рабочий stolni kiritamiz va nomini yozamiz masalan ikkinchi dars nomini yozganimizdan keyin keyingi qator tip fayli ya'ni biz yaratgan faylimizni tasvirimizni qaysi formatda bo'lishini belgilashimiz kerak bo'ladi agar siz photoshop programmasida bu tasvirni yana qayta ishlamoqchi bo'lsangiz yoki photoshop programmasi holicha saqlab qo'ymoqchi bo'lsangiz demak birinchi qatordagi photoshop pcd formatini kiritib o'tasiz pcd formati bu keyinchalik photoshopda ochganingizda ham tez sizga fotoshop fayl sifatida ochib beradi keyingi ko'p ishlatiladigan fayl faylimiz bu jpk hisoblanadi JPEG buyrug'ini tanlaysiz va soxranitь tugmasini bosasiz sizda рабочий stol oynasida siz uchun yaratgan tasviringiz jpk ko'rinishida uchraydi keyingisi pdf format pdf formati uh, asosan uh, kitoblar yoki chop um, etishga mo'ljallangan uh, tasvirlarni pdf formatda saqlaganingiz ma'qul bo'lardi keyingisi png formati png formati haqida biz keyingi darslarda ham yana ko'proq tanishib o'tamiz va shu bilan birga TIFF formati t formatining uh, jpeg yoki pdflrga qaraganda o'lchami uh, og'irroq bo'lgani bilan uh, lekin uh, tasvirni jpeg formatiga qaraganda yaxshiroq uh, saqlashga yordam beradi biz uh, jpeg formati bilan cheklanamiz va soxranitь tugmasini bosamiz parametri jpeg uh, bu yerda bizdan so'raydi yaratgan tasvirimizni hajmini va sifatini siz agar punktni ochadigan bo'lsangiz bu yoqda eng kam o'rtacha katta va eng katta sifatli rasmlarni saqlashingiz mumkin bo'ladi biz katta sifatdagi rasmni saqlaymiz va ok tugmasini bosamiz shu bilan shu bilan bizning раboчий stolimizda shu yaratgan tasvirimiz saqlanadi keyingisi biz faylimizni saqlaganimizdan so'ng ham yana ishlab faylni yanada ishlab qo'shimcha imkoniyatlar yoki qo'shimcha tasvirlar kiritishimiz mumkin bo'ladi uning uchun Hmm, bizdan har bir qilingan ish har bir qilingan ishdan keyin photoshop adop photoshop firmasi cc programmasida cs s olti versiyalarida har bitta qilingan oxirgi qilingan instrument orqali bajarilgan ishlarimiz har o'n daqiqada yoki har besh daqiqada avtomatik uh, saqlanib boriladi demak uh, endi layers ya'ni qatlamlar sloylar sloy degan mavzuga o'tadigan bo'lsak ko'rib turganingizdek ishchi oynamizning o'ng tarafida boshqaruv paneli mavjud va eng pastida ko'rib turganingizdek sloy layers agar sizda inglizcha versiyadagi fotoshop bo'ladigan bo'lsa sloy o'rnida uh, layers uh, so'zi mavjud bo'ladi demak hozir bizda de, um, bitta qatlam mavjud bo'lib u fon sifatida biz uni ko'rib turibmiz ko'rganingizdek um, uh, qatlamlar panelini sizga ko'rinarli qilib olsakda endi biz bu qatlamlarga yana qo'shimcha qatlam kiritishimiz mumkin bo'ladi bu pastda o'ng tarafda создать новый слой orqali kiritamiz yoki o'chirib o'chirib tashlash uchun backspace tugmasini bosamiz yoki delet tugmasi bilan o'chiriladi agar biz tasvirga qandaydir qo'shimcha kiritmoqchi bo'lsak e'tibor berishimiz kerakki tasvirimiz qatlami qaysi biri aktiv turganiga e'tibor berishimiz kerak masalan ə, bri, sloy один bizda shu qatlam aktiv turgani uchun hozir tasvir uchun nima ish qilmasam ham bu yengillik ya'ni yangi ishlarimiz shu qatlamga yozilib boriladi agar biz chizilgan yoki qo'shilgan sloyimizni ko'rishni vaqtinchalik cheklamoqchi bo'lsangiz mana bu a, ekranda ko'rib turgan kozni o'chirib turamiz bu avtomatik bizga o'sha sloyni vaqtinchalik o'chirib turishda yordam beradi agar siz a, bu qatlamni umuman keraksiz deb hisoblab o'chirib tashlamoqchi bo'lsangiz backspace yoki delete tugmasini bosib o'chirib tashlashingiz mumkin bo'ladi agar sizda juda ham ko'plab qatlamlar mavjud bo'lib ularni boshqarishga qiynalayotgan bo'lsangiz siz uchun создать новый слой punktining yonida создать новую группу Uh, punkti mavjud hisoblanadi bu Bo punktni bosganingizdan keyin siz uchun uh, qatlamlar qatorida gruppa ya'ni uh, qatlamlar guruhi ochiq uh, qatlamlar guruhi uh, yuzaga keladi ke siz qatlam o'sha -şey, siz belgilamoqchi bo'lgan qatlamlarni belgilab shu guruhni ichiga joylashsangiz bu qatlamlar mana shu guruhga tegishli bo'ladi xohlagan paytingiz ochib ishlashingiz xohlagan paytingiz yopib qo'yishingiz mumkin bo'ladi agar siz qatlamni qaysi biridir ko'rinmasligini xohlasangiz aynan o'sha qatlamni o'chirib vaqtinchalik qo'yishingiz mumkin bo'ladi agar siz shu qatlamlar guruhini umumiy vaqtinchalik o'chirib turmoqchi bo'lsangiz unda guruh to'g'risidagi kozni o'chirib qo'yasiz avtomatik qatlamlar o'zidan vaqtinchalik o'chib turadi xohlagan paytingiz uni yoqish yoki o'chirishingiz mumkin bo'ladi keyingi ishimiz qatlamlarni umumiy belgilash sichqonchaning chap tugmasi orqali qatlamni belgilaydigan bo'lsak lekin bizga ikki va undan ortiq qatlamni birdaniga belgilamoqchi bo'ladigan bo'lsak unda sichqonchani chap tugmasini bosganimizda har bosganimizda u yangi qatlamni mm, belgilaydi siz agar ikki va undan ortiq qatlamni e, belgilamoqchi bo'lsangiz demak control tugmasini bosib turib sizga kerak bo'lgan qatlamlarni belgilab olishingiz mumkin bo'ladi agar siz qaysidir qatlamdan qaysidir qatlamgacha ham hamma qatlamlarni belgilamoqchi bo'lsangiz shift tugmasi avval bitta qatlamni boshini belgilab olib eng oxirgi qatlamni shift tugmasini bosib mishkani chap tugmasi orqali bosasiz va hamma qatlamlar birdaniga belgilanadi agar siz shu qatlamlar ichida qaysi birinidir olib tashlamoqchi bo'lsangiz ketrl tugmasini bosib o'sha qatlamni sichqoncha orqali belgilaysiz ko'rib turibsizki aynan belgilagan qatlamingiz chiqib ketib qolgan qatlamlar aktiv holatda bo'lib turibdi demak qatlamlarni umumiy sonini xohlagancha qo'shishimni qo'shishni bilib oldik va uni hatto guruhlarni ham birdaniga tez o'chirib tashlashimiz mumkin backspace space yoki delet tugmasi orqali agar bizda layer tugmasi yo'qolib qoladigan bo'lsa layerlar qatori yo'qolib qoladigan bo'lsa akno menyusi orqali yoki f 7 tugmasi orqali ko'rib turganingizdek qatlamlar ya'ni qatlamlar haqidagi ma'lumotlarni keltirib chiqarishimiz mumkin uni sizga qulay bo'lgan joyga qo'yishingiz yoki maydonning o'ng o'ng tomonida joylashishingiz -e mumkin bo'ladi ko'rib turganingizdek qatlamlar panelini joylashtirib -e oldik agar fayldan chiqib ketmoqchi bo'lsangiz faylni chiqish -fayl tugmasini quyidagicha amalga oshiriladi biz fayldan chiqishimiz uchun ko'rib turganingizdek faylni chap tarafida tepa tarafda fayl nomi qancha foizda kattalashtirilgani va qaysi ranglar sistemasida ekanligi yozilgan va uning yonida x tugmasi bor agar o'sha şey x tugmasini bosadigan bo'lsak bizdan faylni saqlagan paytimizdan boshlab qilingan ishlarni saqlashimiz kerakmi yo'qmi degan savol chiqadi agar siz saqlamoqchi bo'lsangiz da tugmasini yoki ingliz tili versiyasida bo'lsa yes Aa, agar xohlamasangiz net yoki no tugmasini bosasiz agar siz fayldan chiqib ketish mm, fikridan qaytib qolsangiz atmena tugmasini bosasiz va faylda ishlashni davom ettirasiz masalan fayldan chiqib ketdik photoshop programmasidan chiqib ketish uchun ishchi oynasini o'ng tarafida hamma dasturlardagidek qizil tugmasini bosamiz va photoshop tugmasi photoshop dasturidan chiqib ketamiz bugungi dars darsimiz nihoyasiga yetdi hammaga xayr keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr